Yaxshi, hammaga assalomu alaykum, assalomu alaykum, mahalladoshlar. Sizlarga toza приложение Play Market, App Store'da endi shunday "Mening inspektorim" degan toza приложение ochildi. Shuni hammangiz o'tirib olib, ulanishuvingizni tavsiya qilamiz. Sebab bu narsani kimda nomeri bor, nomeri yo'q, ichida SOS degan yangiday вызов beradigan ne bor, trubka bor. Shuni bossanglar, любой qanday harakat bo'lsa, любой narsani endi shu o'zlarimizning mahalladagi nima deydi, bu yoqqa tilda участковой, bergi tilda inspektor xodimini to'g'ridan to'g'ri baylantiradi. Mana sizlarga hozir qisqacha aytib tushuntirishga harakat etaman. Endi shu приложение ni olgandan keyin bosasizlar, ro'yxatdan avval o'tmagan bo'lsanglar, tizimga kirish. Avval o'tgan bo'lsanglar, tizimga kirish, o'tmagan bo'lsanglar, ro'yxatdan o'tishni bosasizlar. Telefon nomer bizani yozamiz, telefon nomerimni, telefon nomerni yozasizlar. Bu kerak narsada o'tib qo'ysanglar, любой случай bo'lsa, kod keladi nomerlaringizga. 500 545 jiberasan. Karta nomer, ID kartlar bo'ladigan bo'lsa, ID kart seriya nomerlarini yozasizlar, tug'ilgan yillarni yozasizlar. Yozib bu yerga o'zing tuting. Tug'ilgan yillarni yozgandan keyin уже shunday chiqadi, davom etish. Davom etasan, yuzingni tushir, разрешить. Face ID, mana yuzni tushirib o'tirasan, o'zing yuzingni. IDdan o'tgandan keyin уже parol qo'y deydida bu yerga. Kiradigan parol. Любой bir parol qo'y, o'zing yodda qoladigan. Qo'ygandan keyin yana davom etish. Parol qo'y deganda faqat eng shu pastdagi yozuvlarga e'tibor berasizlarda. 8 dan kam bo'lmaslik kerak, 15 dan o'tib ketmaslik kerak. Pastida o'qiysizlar. Kamida bitta katta belgi deydi, katta harfdan, kamida bir kichkina harfdan bo'lishi kerak qo'ygan parollaringizda, kamida bir danada sifr bo'lishi kerakda. Shularni taxlagandan keyin уже yana davom etish deysizlar. Mana yana birinchi qo'ygan parol. Bir minut hozir. Aldandan yangi yozilgan telefon nomer, yangi yozgan, bundan oldingi yozgan parolingizni qaytadan so'raydi. Уже shu parolni yana bosasizlar, ketdi. Endi tizimga kirish uchun отдельно o'zingiz uchun parol. 1906, to'g'rimi? Yana bir marta 1986. Всё. Уже lokatsiya, lokatsiya hamma narsasi borda bu yerda mana. Tushundingmi? Mana o'zi avtomatik topadi seni mana. Buni bosasan, разрешить mana. Sening mahallangning inspektori bu. Mana yerda iltimos so'zidan so'rovnoma o'tish deydi. Hozircha kerak emas mana. SOS. Mana yerda SOS turibdi mana. Endi shu bilan hamma narsani ko'rib o'tirasizlar. "Mening mahallam" bosasan, ichida hamma bor mana. Mahallasida kimlar ishlaydi, kimlar ishlamaydi. Bu narsa kerak narsada. Har kim o'z telefonini o'tirib qo'ysa, любой odamni o'zing mahallangdagi inspektor kerakmi, yoshlar yetakchisi kerakmi, oqsoqol kerakmi, kim, nima deydi, женсовет mi, общий mahallada kim kerak bo'lsa, endi shu mening nima deydi, mana yerda "Mening inspektorim" degan ilovadan topsa bo'ladi. Shuning uchun Miskindagi o'zlarimizning Oqqamish ofidagi hamma o'tib oluvlaringizni tavsiya etamiz. Hozir mening videomning oxirida men o'tib qo'yibman, mana ko'rsataman, bizning inspektorning rasmi, hamma narsasi turibdi. Hammaga rahmat, salomat bo'ling.